Bugungi kunda bitiruvchilarning bandligini ta'minlash, ularning oliy ta'limdan keyingi faoliyatini yo'lga qo'yishda amaliy yordam berish har bir oliy ta'lim muassasasining asosiy vazifasi hisoblanadi. 4 yillik olingan bilim aynan shu bosqichda qayta sinovdan o'tib, bitiruvchilarning keyingi faoliyatida muhim ahamiyat kasb etadi. Toshkent Kimyo xalqaro universiteti Samarqand filialida Qute Job Fair 2026 mehnat yarmarkasi hamda ochiq eshiklar kuni tadbirlari o'tkazildi. Mazkur tashabbus yoshlar bandligini ta'minlash, bitiruvchilarning mehnat bozoriga samarali integratsiyasini yo'lga qo'yish hamda abituriyentlarni universitetdagi zamonaviy ta'lim muhiti bilan yaqindan tanishtirishga qaratildi. Tadbirda viloyat maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi mutasaddilari, shuningdek 100 dan ortiq korxona va tashkilotlar vakillari, talaba yoshlar, bitiruvchilar, abituriyentlar hamda ularning ota-onalari ishtirok etishdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar mamlakatimizda yoshlar bandligini ta'minlash, ularni zamonaviy kasblarga yo'naltirish hamda oliy ta'lim va ishlab chiqarish integratsiyasini kuchaytirish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar haqida to'xtalishdi. Ta'kidlanganidek, bugungi kunda oliy ta'lim muassasalari oldida nafaqat bilim berish, balki raqobatbardosh kadrlar tayyorlash va ularni real sektor bilan bog'lash kabi muhim vazifalar turibdi. Shuningdek, tadbir doirasida tashkil etilgan mehnat yarmarkasi bitiruvchilar uchun imkoniyatlar maydoniga aylandi. Korxona va tashkilotlar tomonidan bo'sh ish o'rinlari taqdim etilib, talabalar bilan bevosita suhbatlar o'tkazildi. Mazkur tadbir bitiruvchilarni munosib ish o'rinlariga yo'naltirish, abituriyentlarni esa universitetning zamonaviy ta'lim muhiti bilan yaqindan tanishtirishga xizmat qilmoqda. Mehnat yarmarkasi doirasida esa yoshlar, korxona va tashkilot vakillari bilan bevosita suhbatlar o'tkazib, o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishmoqda. Bo'sh ish o'rinlari yarmarkasini o'tkazishimizdan asosiy maqsad minglab bitiruvchilarimizni o'sha kadrlar iste'molchilariga taklif etish. Bir qator davlat idoralari, maktabgacha va maktab ta'lim boshqarmasi, soliq boshqarmasi, tijorat banklari, sug'urta kompaniyalari, ta'lim tashkilotlari va xo'jalik yurituvchi subyektlar taklif etilgan. Ular o'zlarini bo'sh ish o'rinlari bilan bugun mana shu tadbirda ishtirok etishyapti va o'ylaymizki, bugun minglab yoshlarimiz, bitirayotgan yoshlarimiz o'z ish o'rinlarini topadi, shu korxonalarga, tashkilotlarga ishga joylashadi va kelgusida mana shu universitetda olgan nazariy, amaliy ko'nikmalarini, bilimlarini o'z amaliyotida, ish jarayonida qo'llab boradi. Universitetda qator yangi zamonga mos ta'lim yo'nalishlari shakllantirilyapti, tashkil etilyapti. Masalan, injineriya sohasisiz, muhandislarsiz kelajakni tasavvur qilib bo'lmaydi. Bu sohalarda juda ham katta imkoniyatlarimiz bor. Moddiy texnik bazalarimizni rivojlantiryapmiz. Bir vaqtning o'zida o'sha universitetimizni yanada kengaytirish, yangi zamonaviy moddiy texnik bazalar bilan ta'minlash maqsadida yangi kampus qurilishi davom etyapti. Bular hammasi shu universitetda ta'limni yanada rivojlantirish, ta'lim sifatini oshirish va kadrlarni mehnat bozorida raqobatdosh bo'lishini ta'minlashga qaratilgan. Ochiq eshiklar kuni doirasida Qute Admission 2026 axborot zonasi faoliyati yo'lga qo'yilib, abituriyentlar va ularning ota-onalariga qabul jarayonlari, ta'lim yo'nalishlari hamda xorijda ta'lim olish imkoniyatlari bo'yicha batafsil ma'lumotlar taqdim etildi. Universitetdagi turli yo'nalishlar bo'yicha tashkil etilgan master-klasslar ishtirokchilarda katta qiziqish uyg'otdi. Universitet hovlisida amaliy mashg'ulotlar ham tashkil etildi. Jumladan, rang tasvir yo'nalishida mehmonlar o'zlari rasm chizib, jarayonda bevosita ishtirok etishdi. Tibbiyot yo'nalishida esa interaktiv mashg'ulotlar o'tkazildi. Shuningdek, interyer dizayn, arxitektura hamda liboslar dizayni yo'nalishi talabalarining ijodiy ko'rgazmalari namoyish etildi. Tadbirda talabalar orkestri chiqishlari namoyish etilib, ishtirokchilarga yuqori kayfiyat ulashdi. Bo'sh ish o'rinlari yarmarkasida poliglot loyihalari tomonidan qatnashyapmiz. Bizning loyihalarimizda albatta til maktablari va undan tashqari Samarqanddagi eng yirik xalqaro maktab ochilyapti va bizning loyihalarimizda albatta yuqori bilimga ega talabalar bo'sh ish o'rinlariga talab qilinadi. Shuning uchun biz qatnashyapmiz bu yerda, albatta hamkorlik sifatida va talabalarga yaxshi sharoitlarda bo'sh ish o'rinlarini taklif qilyapmiz. Bitiruvchi talabalarni ishga joylashtirish bo'yicha o'zimizning vakansiyalarimiz bilan kelganmiz. Universitet rahbariyatlari bilan shartnomalarga erishib, yetarlicha mutaxassis, bilimdon va tilni biladigan kadrlarni ishga jalb qilishga erishdik. Qute Job Fair 2026 va ochiq eshiklar kuni tadbirlari yoshlar uchun real imkoniyatlar maydonini yaratgan holda ta'lim va mehnat bozori o'rtasidagi uzviy aloqani mustahkamlashga xizmat qiladi. Mazkur tashabbusni mamlakatda inson kapitalini rivojlantirish, malakali kadrlar tayyorlash va yoshlar bandligini ta'minlash yo'lidagi muhim amaliy qadamlardan biri deyish mumkin.